Assalomu alaykum yana bir bor mana sizlar bilan Arabxona qishlog'ida ko'rishib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Mana bugungi Jannatim onam loyihasining bugungi baxtli onajonimiz Zumrat onamizning shukrona kunlariga hammalaringiz xush kelibsiz jigarlar. Assalomu alaykum yana bir bor onajon. Tavallud topgan kuningiz muborak bo'lsin. Ilohim mana shu bizga nechta farzandingiz bor onajon? 6ta farzandingiz bor. Hozir bizga bilasiz qaysi bir nomidan tashrif buyurdik? Bir taxmin qilinglar bir hozir. Shunda. 6ta o'g'lingiz bor ekan. Qaysi birlarining nomlaridan bizlar lutfan sizni qutlagani va sizga o'zingizga kayfiyat ulashish uchun tashrif buyurdik onajon? Hammasi birgalikda. Yashang, yashang albatta. Hammalar birgalikda. Farzandlaringiz nomidan tashrif buyurdik. Bobo Murod akam nomlaridan, Ney Murod akam nomlaridan, Shovrat akam, Sherzod akam, Alisher akam va mana shu ishlarni tashkil qilgan Oltin akam nomlaridan alohida tashrif buyurdik. Bular hammasi xolva. Eng asosiysi mana jufti halolingiz, sevgili yoringiz, birinchi muhabbatingiz, turmush o'rtog'ingiz nomlaridan bizlar alohida tashrif buyurdik. Xursandmisiz, kayfiyatlar ko'tarildimi va albatta kelinlaringiz, nabiralaringiz, jigarlaringiz nomidan tashrif buyurdik. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana shu Oltin akam bizlarga aloqaga chiqqan paytlarda aytdilarki, onajonimni tug'ilgan kunlari shuni bir chiroyli qilib o'tkazib bering deganlarida biz shuni bildikki, mana shu farzandlaringiz, mana shu 6ta polvonlaringiz sizni juda ham yaxshi ko'rishar ekanlar. Aytdilarki, onajonimizni juda ham yaxshi ko'ramiz. Chunki onajonimiz bor, otajonimiz bor, ularning duolari bilan biz mana shu darajagacha yetib kelganmiz deyishdi. Albatta, o'zlari yemay yedirib, kiymay kiydirib, birodan kam qilmasdan kechayu kunduz mehnat qilib, ajoyib tarzda katta qilganingiz uchun aytishdiki, onajonimizga boshimiz yerga tekkuncha ta'zimdamiz deyishdi. Va aytishdiki, dunyoda farishta bitta bo'lsa, u ham mening onajonim, mehribonim deyishdi. Ilohim mana shu o'g'illaringizni Allohim kasbkorlariga baraka bersin. Xudo xohlasa, kelasi yillarga sizlarni umra, haj safarlarga yuborishini mana shu qora ko'zlaringizga ilohim nasib bir o'zi aylasin. O'sha paytida ham sizlarni tantanali ravishda kutib olish manga nasib qilsin ilohim. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Xursandmisiz? Rasulullohdan shunday bir bashorat bor. Onalar jannat malaklaridan go'zal farishtadir degan. So'rashdi ulug'lardan. Ayyuhuma ajmal ummak amil qamar. Qaysi biri go'zal? Osmondagi oy go'zalmi yoki onangiz go'zalmi deganlarida aytgan ekanlarki, oyga qarasam onam ismga keladi. Onamga qarasam oy ismdan chiqadi. Demoqchilarki, osmondagi oydan-da meni onam chiroylilar demoqchilar. Biz ham aytmoqchimizki, onajon, mana shu chiroyingizga hech qachon ko'z tegmasin. Ilohim yuzingizdan kulgu tabassum aramasin, bahoriy kayfiyat sizni hech qachon tark etmasin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling albatta. Siz chiroyli qarsak ayamaysiz degan umiddaman. Mana shu farzandlaringiz albatta sizga atab qo'ygan sovg'alar ham bor. Bir ajoyib musiqalar sadosi ostida onajonimizga atalgan sovg'alarimiz kelib topshiramiz. Kelib bemalol tabriklaymiz. Sal marhamat. Sus
aziz qarindoshlar, kelinlarim, ukalarim, farzandlarim, hammalaringiz doim sog'lig'ingizda. Hamisha sizlar ham Xudoning shunday uzoq-uzoq umr ko'ringlar. Bola chaqalaringiz ham shunday huzurni ko'ringlar. Hammalaringiz, ishlaringiz sog'lik, salomatlik bo'lsin. Mana shu guzarni shunday hayot kechirdik. Doim sizlar yaxshi hayot kechiringlar, bera-beralarni uzunini ko'ringlar. Bizadak har mana uyda xuddi sog'lik, salomatlik bo'lsin. Bir-birimizga doim muhabbat hisob qilib, bir-birimizni sevib, xursand maslahat qilib yashanglar. Doim sog' bo'linglar. Sog'likda yashanglar. Rahmat. Tashkil qilganlar. Ko'rdim bizni. O'zlar aytibdi, aytmaysizmi ko'rdim? Bitta peshonalarda o'tingmasan, bitta peshonalarda. Bitta peshonalarda. Onajon peshonalar, bitta pek otajon. Qani marsa. O'zingiz sira bo'ldingiz. Ana, ana. Bugacha uyquyamiz deb bilading, tamom. Maza qilib uxlaysiz. Ilohi baxtlaringizga ko'z tegmasin, xonadoningizga ko'z tegmasin, mana shu bir-biridan ajoyib nabiralaringizga, farzandlaringizga hech qachon ko'z tegmasin. Sizlarning yoshlaringizga yetish, sizlarning baxtlaringizga erishish bizaga ham, farzandlaringizga ham nasib bo'lsin. Ota-onam bor dunyoda, na tashvish, na g'amim bordim. Ular mening oltinlarim qaysi boydan kamim bordim. Ular bilan o'tgan kunim qatir butun asrlarga. Ota-onam bilan yashagan kulbamni alishmasman qasrlarga. Ilohim otajonlarimiz, onajonlarimiz hamisha boshimizga sog' bo'lishsin, salomat bo'lishsin. Va albatta mana shu ishlarni tashkil qilgan o'zi nechta o'g'li shu yerda tog'a? Beshtasimi? Beshala o'g'illarni taklif qilamiz. Boshimizni ustiga sog' salomat yursinlar, jonlari sog' bo'lsin. Xush kelibsizlar. Assalomu alaykum. Xudodan ilohim xudo bergan o'g'ilga sizlar boshimizga ilohim sog' bo'lsinlar. Faqat yaxshi kunlar bo'lsin. Yaxshi kunlarda hammani sizga kelib bitirishlar, hammani o'g'lini tez sog' bo'lsin. Assalomu alaykum. Hurmatli mehmonlar, xush kelibsizlar. Hurmat qilib kelganlaringizga rahmat. Xolajon, 100 yoshga ham sizlar o'tib sizni tabriklayman. Faqat baxtimizga sog' bo'ling. Hech qachon dard ko'rmang. Otam bilan baxtli yashab, bizning baxtimizni ko'rib bo'ling. Ilohim dard ko'rmang. Rahmat. Rahmat. Assalomu alaykum. Hammalaringiz xush kelibsizlar. Rahmat, hurmat izzatli bo'lganlar uchun. Shu onam bilan otamni tabriklayman. Uzoq umr sizlarga, doim bizani baxtimizga sog'-omon bo'lib yurishlaringizni tilayman. Yuz yoshlarga ham ilohim mana shuni qo'shimiz ishiga sog'-omon bo'lib tabriklab yurish nasib qilsin. Bu yil shu vaqtga nasib qilsa, hajj safarlarga yuborish nasib qilsin. Assalomu alaykum, uzoq yaqindan kelgan mehmonlar, xush kelibsizlar. Mana shu oyjonim tug'ilgan kunlari ekan. Bunaqa tug'ilgan kunlarni ko'pini ko'rsinlar. Bizani boshimiz ustiga, bolalarni hammasini boshini ustiga sog'-salomat bo'lsinlar. Biz ham shu kishining yoshlaridan o'tib yuraylik. Baxtimizga doim sog' bo'lsinlar. Rossiyada turgan o'g'illari, katta o'g'illari Avazbek, Qurbonbek, Abdullojon hammasini otidan bularni tabriklab qo'ying deb iltimos qilyapti ular. Hammasi hozir ishda ekan, telefonlashadi hozir. Hammasini baxtiga sog'omon bo'ling. Biz sizni baxtingizni ko'rib yuraylik. Tinch bo'linglar bobom bilan bir umr 100 yoshlardan o'tib bir yostiqqa bosh qo'yinglar. Rahmat.
Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Oyjonim, nima deb tug'ilgan kunlar ekan? 100 yoshga to'ldinglar. Hech kasal bo'lmasin. Bizga sog' bo'lsinlar. Faqat boshimiz ustida sog'lom yursin. Tabriklaymiz oyjon. Kim hammalaringiz xush kelibsizlar. Oyjonim bilan buvam 100 yoshlarga kirsinlar iloyim. 100 yoshda ham shunaqa bayramlar qilish bizaga nasib qilsin. Biz ham oyjonimday 6 ta kelin shunday mazza qilib yurganlik shularni soyalarida iloyim. Sog' bo'linglar. Assalomu uzoq yaqindan kelgan hamma qarindoshlar. Mana bu oyjonimizning tug'ilgan kunlari ekan. Tug'ilgan kunlaringiz bilan oyjon tabriklaymiz. Bobom bilan kelinlarni, o'g'illarni, nevaralarning zo'r halovatini ko'rib yuringlar. 100 yoshga kirmoqni Alloh nasib aylasin. O'sha 100 yoshga kirganingizda ham barchamiz ana shunday kelib, xursandchilik qilmoqni Alloh nasib aylasin. Yana bir tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Oyjonimni tug'ilgan kunlari bilan tabriklaymiz. Bobojonim bilan baxtli bo'lsinlar. Baxtingizga doim sog' bo'lsinlar. Hech g'am ko'rmasinlar. 100 yoshlarga kiring oyjon. Tabriklaymiz. Bunaqa bayramlarni tug'ilgan kunlarni ko'pini ko'rsinlar. Onamizdan keyin qolgan ona jonimiz bilanlar. 100 yoshlarga kiring Ey rahmat, sağ olinglar, salomat bo'linglar. Albatta, yaxshi tilaklaringiz o'zlaringizga ham xabaroq bo'lsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kayfiyatlar qanday hozir ko'tardingizmi? Sog' bo'linglar. Va bu farzandlaringiz aytishdiki, biz ota-onamiz to'yda bo'lmaganmiz deysiz. Shu gap rostmi? To'ylarni qaramagan qabila bo'lmasa, hamshariyaga tashab ketdingizmi? Va nima demoqchiman bu gapim bilan? Mana farzandlaringiz aytishdiki, biz ota-onamizni to'yda ishtirok etmaganmiz deyishdimak, to'g'ri bo'lsa-ga. Xo'p. Biz ota-onamizni kelgim, kelib ko'rib beradi. Ertaga o'g'li bersin. O'g'li beradi bizga. Xo'p. Bular aytishdiki, ota-onamizni raqsga tushganlarini ko'rganimiz yo'q bizga deyishdi. Ha, o'shaning uchun bu savolni beryapman hozir. Bir ajoyib musiqa qo'yib beramiz, tog'jon. Yangajon qo'llardan ushlaysiz. Bitta chiroyli raqsga tushib berasizlar. Baylimi? Qani marhamat. Tug'ilgan kuningizdan tabriklayman. 100 yoshga kiring. Bizlar baxtingizga doim sog' bo'ling. Rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Albatta, mana shu nabiralaringiz orajon sizning boshingizga kelib sog' bo'lishsin. Siz ham bularni boshiga kelib sog' bo'ling. Endi xudo xolasa har yil kelamiz olajon. Ha, har yil kelamiz, tug'ilgan kuningizni mana shunday bir ajoyib tarzda chiroyli qilib o'tkazib berib ketamiz. Ilohim 100 yoshga kiring olajon. Xudo xohlasa 100 yoshingizda ham kelib sizni tabriklab ketish bizaga ham farzandlaringizga ham ilohim nasib qilib o'zgarasiz. Yana bir bor aytamiz, shukrona kuningiz muborak bo'lsin. Hech bir so'z shirinmas onam so'zidek. Hech bir yuz go'zalmas onam yuzidek. Onamning ko'zidek mehrli ko'z yo'q. Hech kimsa bo'la olmas onam o'zidek. Soddadil onam, jannatim onam. Beminnatim onam, davlatim onam. Goho xafa qilsak ham, ranjitsak ham kulib turasiz. Yonimizdasiz, borsiz, omadim onam. Yana bir bor shukrona kuningiz muborak bo'lsin. Xudo xolasa kelasi yilda ko'rishguncha sog' bo'lasiz, salomat bo'lasiz.